Ular sahnada aytayotgani ko'cha gaplari. Iskandar Hamroqulov kulgi jamoalarining konsertlari haqida fikr bildirdi. So'z ustasi Iskandar Hamroqulov YouTube'dagi kanallardan biriga bergan intervyusida qiziqchilarning hazillarini oila davrasida ko'rib bo'lmasligi, kulgi jamoalaridagi qizlarning gapi pornografiya filmlarinikidan kam emasligi haqida gapirdi. Boydoq yigitlar o'zaro gaplashadigan gaplarni sahnaga olib chiqishyapti. Men o'zbek qiziqchilaridan faqat Avaz Oxunni ko'raman. Uni qiziqchi bo'lib emas, muxlis bo'lib, sof tomoshabin sifatida ko'raman, zavqlanaman, havas qilaman. Haqiqiy qiziqchilik prinsiplariga, qonun-qoidasiga, qiziqchilik maktabiga amal qilayotgan yagona qiziqchi u bo'lyapti. Undan boshqa yana kim bor? Ota-ona kelin bilan o'tirganda ko'ra oladigan yana kim bor? Mening bu gaplarimdan boshqa qiziqchilar xafa bo'lmasin, qaytaga o'zini to'g'rilab olsin. Kasbga xiyonat qilmasin. Avaz Oxun oila davrasida bemalol o'tirib ko'riladi. Boshqalarni ham ko'rasiz, lekin hozir bir nima chiqib qolmasin deb hadiksirab o'tirasiz. Zamonaviy kulgi guruhlarini esa qo'yavering. Madaniyatga, sahnaga, o'tirgan tomoshabinga nisbatan behurmatlik bu. U jamoalar ham mendan xafa bo'lmasin. Ular sahnada aytayotgan gaplari va iboralari ko'chaning gaplari. 4-5 ta boydoq yigit ko'chada bir-biriga aytadigan gaplarda, o'shalar konsertda shu gaplarni aytib chiqqandan keyin uyga borib shularni ota-onasi, singlisining yonida ham gapira olarmikan? Gapirmaydi, chunki bu behayolik ekanini juda yaxshi biladi. Uning onasi onayu, uning opasi opayu, zalda o'tirgan ayollarchi. Ular ham kimningdir onasi, opasi, ayoliku. Ularning bu ishi sahnaga nisbatan xiyonat, shaxsan men uchun shunday, deydi Iskandar Hamroqulov. Millionni milliardga bo'lib tashlaydigan gaplarim bor. Men ham farishta emasman, men ham bunday gaplarni gapiraman, lekin faqat erkaklar bo'lgan tor davralarda shunday gaplarim borki, millionni milliardga bo'lib tashlayman. Qiziqchilar jamoasidagi qizlarning gaplari internetda chiqib qoladi. Gapirayotgan gapini qarasangiz, pornografiya filmlaridagi gaplar. Shu qizlarning otasi, akasi bormikan? Undaylar bilan bir mahallada ham yashamaslik kerak. Shuning uchun ularni kuzatmay qo'ya qolaman. Shunda ularga nisbatan gazabim ham, nafratim ham bo'lmaydi, deydi qiziqchi.